Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun men dushmanni binosida paydo bo'ldim va ketyapmiz. Mana birinchi bizni odamimiz. Qani, bu yerda yana odam bormi? Bor ekan. Otamiz headshotni qabul qilib ol. Qani, bu ham. Qani, otdik, ketdik, sekin boramiz endi. Mana yana bitta, bu ham bizni qurbonimizga aylandi. Ketyapmiz. Bu yerda yana kim bor? Hech kim yo'q bu yerda. Qani, ketyapmiz. Qani, botni, ha, o'yin tugadi. Bular yo'q bo'lib ketdi. Biz yutdik. Qani, o'yin yana ikkinchi raund boshlandi. Qani, bitta чётко qurol olamiz. O'yinga go. Ketyapmiz. Dushmanni chegarasiga boramiz. Aynan binosiga chegara devordim. Mana tumbani ustiga sakrayman. Yo'q, bo'lmadi. Qani, qattan o'tdi. Qani, ketdik, kiryapmiz. Короче, kirdik. Bu yerda kim bor? Bor ekan bular. Bam, kallaga. Bunisini ham. Bu yerdan yana keldimi? Qani, unisini ham. Yo'q, qo'rqadi yo'qmi? Yo'q. O'shani. Qani. Bam, bam. O'tdik. O'ldi, короче, ketyapmiz. Bu yerda yo'q, hech kim yo'q. Ketyapmiz. Bu yerdacha bor ekanlar bu брат. O'ldirdik. Qani, ketamiz. Oxirgi qavat, bu yerda hech kim yo'q. Qani, mana-ku bu. Qo'lga tutilding. Oxirgi odam deb umid qilaman. Da, oxirgi odam deb umid qilaman. Dedim, oxirgi odam. Qani, yana bitta o'yin. Qani, ketdik. O'yinga go. Qani, o'yin ham boshlandi sizlar bilan. Qani, ketyapmiz. Короче, ko'rganinglardek yana sakrayman. Yo'q, bo'lmadi endi bunisida. Voy, блин, snayper bilan o'tdi. Yo'q, snayper bilan o'ynashmi? Давай endi. Hozir snayper olamiz. Ularni yorib tashlaymiz. Ularni yoramiz. Qani, o'yinga go. Qani, bitta snayperni zo'ridan olamiz. Qani. Shunisini emas. Mana shunisini. Qani, ketdik ularni yorishga. Mana snayperni qaranglar. Ko'rinishini. Birinchi odam bizda. Voy! Dahshat urdi. Qani, ketyapmiz. E'tiboringlar uchun aynan mani nazarimda shu snayper bilan otdi. Mana yerda odam bormi? Давай endi yoramiz.